ورحمة الله تعالى وبركاته. رسول أكرم صلى الله عليه وسلم قباء مسجد باردلر پاکلیک نی اشکوری دیگن کشیلر بار البته الله پاکلان اوجیلر دی اشکوری دی مضمون دیگه آیت کریمه نازل بگنده پیغمبرمز علیه السلام مسجد قباء اهل لرگه بارب بلرگه بلن عبادت کلدر مبارک یوزلرنه بلرگه قراتب Kayfa asbahtum? Qanday tong ottirdilaringiz? Bu savol berganlarda sahoba ikromlar asbahna mu'minina billah. Allohga iymon keltiruvchi bo'lgan holatimizda tong ottirdik. Alhamdulillah. Hamd etdilar. Va ma alamatu imanikum? Rasul akram sallallohu alayhi vasallam, iymonlaringizda alomatlari nima? Mana mu'minlik holatida tong ottirdik deyapsizlar. Deganlarda Sahaba ekranlar merhamat diler ki Neşkuru bir raha Biz özümüzü etken hursan çeliklerge Şükür kılamız Ve nasbiru bil bela Başımızı kigen bela musibetlerge sabır kılamız Ve nerda bil qaza Allah'ını qazayı kadarıge Yaşilik hem yamallik hem Allah'ını özüden Bunga biz razımız Razı bulup yaşayımız Degelerde Resul-i Ekrem başarat verdiler ki Entum mu'minuna billahi ve rabbil ka'be Sizler bana şu mukaddes Kabe'ni Rabbisiga qasam ki sizler haqiqi mu'min ekansizlar deb aytdilar. Bu juda mu'minligimizga mana shu dalolat qiladigan mu'minligimizning alomatlari demak xudo bergan xursandchiliklarga shukur qilib yashamoqligimiz. Bugungi kundagi boshimizga yopirilgan mana bunday musibat balolarga chiroyli sabr qilib harakat qilmoqligimiz. Va Allohni hamma yaxshilik ham yomonlik ham Allohdan ekanligiga rozi bo'lib, hech norozilik bo'lmasdan chiroyli tarzda bunga javob bermoqligimiz hammamiz uchun loyiq sazovor bo'lgan ish ekan. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam mu'minlarga qanday ham yaxshi. Ular xursandchilikka shukr qiladilar, unga savob oladilar. Musibatga sabr qiladilar, bunga ham ajr savobga ega bo'ladilar. Mu'minning hamma ishi ham yaxshi deb aytgan ekanlar. Biz oldingi suhbatlarimizda aytdikki, mana Allohga tavakkul qilamiz, Xudoni o'ziga hamma ishimizni topshiramiz, lekin bunga ehtiyot choralarini avvalo ko'rib olamiz ekan. Mana bugungi kunda mana shu kasallikni bu tarqashligi o'zidan bo'lmaydi, lekin Xudo yuqtirsa, mana yuqadi degan e'tiqodimiz bor. Bu narsa mu'min va boshqalarning tepasiga bu narsa bu Allohning nimasi, musibati mana musulmon davlatlar ham, boshqa davlatlarda ham Aynasa juda ham katta boy bo'lgan davlatlar ham buni oldida ojiz ko'rganligini, ojiz qolayotganligini mana bizni aqib turibmiz, bilib turibmiz, hammamiz eshitib turibmiz. Mana shu Allohning sinovi biz yurtimizni ham chetlab o'tmasdan mana bugungi kunda bir qancha ham yurtlarimiz, lekin ular hammasi o'sha tomondan kelgan. Biz mahalliy xalqimizdan bu narsa chiqmaganini ko'rib turibmiz. Mana o'shalarni beparvoligi, o'shalarni yaqinlariga shuni yuqishligi oqibatida Mana 85 ta bugungi kunda mana shu kasalga ro'para bo'lganlar bor. Alloh hammalariga ham shifo bersin. Lekin mana shu bugungi kunda davlatimizni insonlarni sog'lik salomatlik yo'lda olib borgan ishlari, chiqarayotgan qonunlar, farmonlarga albatta amal qilishligimiz hammamizning vazifamizdir. Mana niqobsiz tashqariga chiqma, hamma uyda o'tirsin, bolalarni ehtiyot qilinglar. Boshqa marosimlar, hattoki janozalarni ham mana mahallalarda qisqa maqsadda o'tkazib bu. Albatta bu nimaga Zamonda taqozo qilib turgan narsasi bu narsa. Xudo saqlasin, falon yerda odamlar to'planib turganda o'sha yerda bittasini yuqib qolgan ekan desa, bu tatimaydigan holat. Shuning uchun vaqtincha bu narsa hammamiz Allohga tavakkal qilib, Xudoni o'zidan yalinib yorib, hamda mana bunday o'zimizni sog'lik salomatlik, biz dinimiz o'ziga poklikka qurilgan, doimo qo'llarimizni, yuzlarimizni, oyoqlarimizni yuvamiz, mana besh vaqt namoz o'qiydigan odamlar, boshqalar ham albatta gunohlardan tavba qilib, Xudoni o'ziga ishimizni havola qilib, inshaalloh ibodatlarimizni davom etsak, yana jamoatlar, yana jumalar, yana hayit namozlari inshaalloh bu kelishligi yaqin. Xudoni o'zi mu'minlarni himoyasiga inshaalloh kafil bo'lgan zot. Alloh taolo hammamizni bu balolardan tezda salomat saqlab, yurtimizga avvalgidan ham yaxshiroq bo'l holatlarni Alloh subhanahu va taolo nasib ro'zi aylasin va oxiru da'vona anil hamdulillahi robbil alamin.